Assalomu alaykum, Xiloldin Uz YouTube kuzatuvchilari, obunachilari va Instagram kuzatuvchilari. Sizlarga bitta yangilik aytmoqchimiz, xudo xolosa, mana shu haftani oxiriga shanba yoki yakshanba kunlari yurtimizning mashhur polvonlaridan Samarqand viloyatining Payariq tumanidan Tyson polvon, ya'ni ixtiyor polvon bilan intervyu qilmoqchimiz, xudo xolosa, kuzda tutilmoqda. O'zlaringizda qiziqtirayotgan savollar bo'lsa, Tyson polvonga kommentariyada o'z fikrlaringizni, o'zlaringizga qiziqtirayotgan savollar bo'lsa, Tyson polvonga, ixtiyor polvonga jo'natsalaringiz, xudo xolosa, biz chiroyli qilib intervyularda sizlarni savollaringizni yetkazamiz, xudo xolosa, Tyson polvondan o'z savollaringizga javoblar kutib qolasizlar. Shuni video qilayin deb, xudo xolosa, mana chiqarib beryapmiz. 16 yoki 17 aprellarga to'g'ri keladi. Ko'ramiz, 2 kundan birontasiga to'g'ri kelsa, uni ham e'lonini beramiz. Do'stlar, mana shu kunga shu yoki shanba yoki yakshanba kunga bo'lyapti intervyumiz deb intervyuni chiqarib beramiz, xudo xolosa. O'tgan yilgidan sal boshqacharoq bo'ladi bu yilgi intervyumiz. Sizlar savollaringizni jo'natasiz, bizlar yozib olib, keyin montaj qilib YouTube'ga chiqarib beramiz. Savollar hammasi beriladi, hech qaysi qolib ketmaydi. Xudo xolosa, Xiloldin Uz YouTube kanalini, Instagram kanallarini kuzatib borishda davom etingizlar. Xudo xolosa, uyaltirib qo'ymaymiz sizlarni. Rahmat, iloji boricha gruppalarga tarqatib qo'yingizlar. Tyson polvonga savollar bo'lsa, jo'natishlaringiz mumkin. Ko'plar yozishi mumkin, Xiloldin, seni o'zing savoling yo'qmi deganiga. Savollarim bor. Endi elda ham, xalqda ham savolini berishimiz kerak polvonlarga. Polvonlar sizlar savollaringizga javob beradi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Gruppalarga tarqatib qo'yinglar. Sizlar savollaringizni kutib qolamiz. Tyson polvonga, ixtiyor polvonga savollaringiz beriladi.